Assalomu alaykum, hurmatli Arzon savdo kanalimiz obunachilari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha Saroy qishlog'idan bugungi videomizni boshladik. Hafta kuniga dushanba kuni, 14 aprel 2025 yil. O'sha Saroyda yana kim deysizmi, o'sha arzonchi o'zbek tondurlariga yetib kelganmiz. Aziz do'stlar, yaxshimisiz? Ha. Aka, bugun mol dahshatlar keldi. Son necha bosh bo'lardi? Akam, novvos 10 ta oshiqroq. Jami Ha. 60 ta, 70 ta bor ekan. Undan bo'lsa bugungi videomizni Xohlasa boshlaylik. yengil qilib beramiz aka obunachilarimizga. Like bosib, obuna olib qo'yish olsin. Estondan boshlaymiz. Aka, mana shu novvoslardan boshlayveramiz. Bo'yi 1.20 ga yetmagan. 1.15 plus. Ha. Mana shu ikkovi aka bir joyda bog'moq. Jonivorlar yaxshi narsa ikkovi ham. Bular narxlari qancha? Aka, ikkovini 14 million so'mdan uylarga доставка qilib olib borib beraman. Toshkentgacha доставка si ichida aka. Arqon nuqtalari bonus. Arqon nuqtasi aka, o'ylashmasin, bonus. Uchinchisi ular. Aka, mana shu yerdan bitta, ikkita, Ikkita. uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettasini ko'rsating, birodar qilamiz aka. Yettita oladiq obunachilarimizga bo'lsa. Yettaliklar uchun. Ay, bir boshqatdan ko'rsating aka. Sanab chiroylab hamma. 1, 2, 3, 4, 5, 6-nchisi, 7-nchisi. Ular narxi qancha bu yettasini? Aka, yettasini qarang. Bir joyga bo'lsa Bir joyga. 5 million. Ular narxini qancha deysiz yettasiga? Yettasi aka bir joyda bo'lsa, Samarqandga доставка sini qilib beraman aka. Ha? 11 million so'mdan uylarga yetib boradi aka. Eng balandi 1.15. 1.10 li mol yo'q ichida aka. Hammasi 1.10 plus. 11 demang, o'tib bering. Aka, obunachilarimizga 100 mingdan o'tib beraman. Telefon qilasizlar, xayri bor, o'tib beriladi. Ha aka, 100 mingdan obunachilarimizga o'tib beraman. Yana sunnatiga o'tib beraman aka. Bo'lmasa keyingilar qanaqa? Keyingilar şeyda aka 4 dona yaxshi semitan gibridlar bor. Mana mana Novvos ko'ring, nima deyapti aka bu mol. Yana bog' deyapti aka, to'rtta bu. Novvosdagilar orqa boshlarni ko'ringlar. Toza pachka variantidan-da. Aka, mol kalla boshlarni ko'rsating. 100 ta hammasi aka 90 talisida. 90 talisi. Orqa boshlari ham pachka variantida. Ha aka, molni umuman nuqsoni yo'q. Mol dahshat, ideal holat. Aka, narxini baland aytmayman. Necha bo'ldi deysiz? 15 million bo'lsa, aka O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida. 15 million demang, o'tib berasiz. 14,5 deysiz, kam bor. Aka, obunachilarimiz bo'lsa 200 ming o'tib beraman. 14 million 800 ming so'mdan xayri bor. 14 million 800 mingga xayri bor, orqa nuqtasi bonus aka. Baragasini bersam. Monosini ham ko'rsating aka. Ukasi. Kalla boshlarni ko'ringlar, obunachilar. Ozgina arqonga tushmagan ekan, yaylovda yurgan-da bular. Buqalar qayda ekan, Azizbek? Aka, har xilda monomollar aka tog'diki. Bular shu xonadonda turganlar. Narxi necha pul? Aka, buni narxini 13,5 millionga beraman aka. 13,5. 13,5. Telefon qilasizlar, xayri bor. Xayri bor aka. Xunajini ko'rsating. Chupaga narx aytamizmi? Ikkovi ekan. Semitan gibrid. Bir 50 talis aka bular. Chochishqinda. Mana shuni otasi Novvoz aka. Necha pul aytamiz buni jupiga? Aka, ikkoviga bo'lsa 8 milliondan beraman. 8 million so'mdan. 8 million so'mdan. Jupiga 15,5 kam bor, o'tib berasiz. Yo'q aka, 16 yaxshi etdim. Xudo xolasa. Telefon qilasizlar, xayri bor. Xudo xolasa yerib. Aka, mana bitta maoshni ko'rsating mana shu yerda. Maoshni yomoni aka, qichig'i. Nechtasiga narx aytamiz? Aka, mana shu o'ziga bitta aytib qo'yay. Keyin mana Mickey Mouse alohida yana bitta aytib. Bo'ldi. Necha pul deysiz buni? 8 million so'mga aytib beraman. 8 million Voy, so'm. 1.10. Xayri bor, o'tib beradi. Доставка sini aka qayerga bo'lsa ham qilib beraveraman. Mana ham bir ko'rsatib qo'yaman aka. Mana shuni ko'rsatavering, o'tib Ha. boryapti. Mana kalla boshlar aka. Kalla boshlarni ko'ringlarchi akalar. Aka, 10 millionga beraman mana shuni. 10 million xayri bor. 10 millionga xayrisi bor aka. O'ta arzon qo'yyapman aka. Bozorda bu narxlarga tovush olmaydi. Bozordan arzon akalar, shoshilamiz. Mana uni ko'rsating aka. 8,5 millionga olsa dastavkasi buni ham ichida. 8,5 xayri bor. Telefon qilaverasizlar. Bag'ini aka 1 2 3 4 5 6 7 tasini ko'rsating. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti. Nechtasiga narx aytamiz? Yettitasигami? Ha, 7tasiga aka. Nechi puldan 8 deysan? milliondan bo'lsa 7 donasini beraman aka. 8 milliondan. 8 milliondan. Yedishiga bir hafta garantiya, aloqaga chiqarasizlar. Garantiya aka. Endi buni 8 million demang. Xayri bor. Nechi pul? 7,5dan. Gapiring. 7,5dan. 7,5dan desangiz aka, o'zingiz 7 million 700 ming so'mdan deymiz. Xayri bor, o'tib berasiz telefon qilishlar. Aka, obunachilaringizga bo'lsa beraman. Xursandmisiz? Barakasini bersin. Bor aka.